Assalomu alaykum. Qora aka, avvalo Allohning kalomini oliy qilish borasidagi xizmatlaringizdan Alloh taoloning o'zi rozi bo'lsin. Sizga Qur'on musobaqasining respublika bosqichi o'tkazilishi arafasi oldidan tashkiliy masalalar borasida murojaat qilmoqdamiz. Aytingchi, musobaqaga tayyorgarlik jarayonlari qanday ketyapti? Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله تعالى قبي عدد حمد وسناء پیغمبر مز رسول اكرم صلى الله عليه وسلم روح پاکلارگا درود صلوات و سلام لرمز الله تعالى قبي عدد شكر الله من شن دابر يرتمزگا عدالت لیک ilm, yurtim, xalqim, dinim deydigan mana shunday bir yurt boshini ato etdi. Bu O'zbekiston xalqini baxti saodati desak hech xato qilmaymiz. Shunday bir rahbar dinimizni, xususan bugun respublikani qaysi jabhasiga qarasangiz, hamma insonlar xatti-harakatda. Siyosiy iqtisodiy, ma'naviy, ma'rifiy shu bilan birgalikda mana Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim 2017 yilgi yurtboshimizni mana shu qarorlari, farmonlari va xususan 1 sentyabr kuni O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi joylashgan Hazrati Imom majmuasini ziyorat qilgan paytlarida diniy ulamolarimizga, xususan O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi rahbarlari, muftiy hazratlari Din ishlari qo'mitasi, Islom sivilizatsiya markazi rahbarlariga mana shu ulug' joyda Hazrati Imom, Imomi Qaffoli Shoshini marqadlari joylashgan joy. Hazrati Imom ulug' sahobiy, payg'ambar Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni kiyovlari bo'lgan Usmon Zinnurayn, ya'ni Hazrati Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu ni shaxsan o'zlarini boshchiligida jamlangan Qur'oni Karim ayni mana shu bizi Hazrati Imomda. Mana shu joyga tashrifi qudum qilib yurtboshimiz Qur'oni Karim musobaqasini qilinglar degan paytlarida Qurbon Hayit hamma xursand. Xursandchilik ustiga xursandchilik. Buni nihoyatda xalqimiz bir juda ajoyib bir hayitlik o'rnida mana shunday bir katta bir tuhfa o'rnida qabul qildi. Va shu bilan birgalikda diniy idoramizda mana shunday tashkiliy hay'at tuzilib, bu hay'atga xalqimiz ichidagi eng mo'tabar, muhtaram Qur'oni Karimni mukammal yod olgan hofizi kalomullolar, qoriyu qurrolar va qoriyalar taklif qilinib, musobaqani o'tkazish tartibi, nizomi, yo'riqnomalari va boshqa mana shu hujjat ishlari qilinib, 15 yanvardan 3 bosqichdan iborat Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim musobaqasi yurt bo'ylab mana shundoq yura boshladi. 1 davra shahar tumanlar o'rtasida, 2 davra mana shu shahar tumanlarda birinchilikda olgan qori qoriyalarimiz viloyat bosqichida. Mana bugun alhamdulillah Xudo xohlasa biz mana butun tashkiliy hay'at muftiy hazrat boshchiligida u kishi shaxsan Qur'oni Karim mana shu musobaqasini mutlaq raislari u kishini boshchiligida muftiy hazrat o'rinbosarlari va boshqa mana shu bizga yaqindan yordam berib turgan Din ishlari qo'mitasi, Islom sivilizatsiya markazi va xalqimiz ichidagi mo'tabar, muhtaram Qur'oni Karimga xizmat qilgan qorilar bilan birgalikda hozir 3 bosqich respublika bosqichini yakunlash, ya'ni arafasida turibmiz. Inshaalloh bizni mana hozirda Toshkent shahrini poytaxtida 3 bosqich respublika bosqichini o'tkazish niyatidamiz. Bizni rejamizda hozir Toshkent shahri Milliy universitetimiz joylashgan Olmazor tumanidagi yoshlar anjumanlar saroyida ayol-qizlar musobaqasini o'tkazish niyatidamiz. Albatta, yurtboshimiz mana shu tavsiyani Qur'oni Karim musobaqasini diniy idora rahbarlariga topshirig'ini berarkanlar. Muftiy hazratlari bu ma'noda
juda ko'p mana shu tajribalik katta ustozlar bilan maslahatlashgan holatda shariatimiz, dinimiz ahkomlariga muvofiq biz bu yilgi musobaqani birinchi bor o'tkazyapmiz. Ya'ni bu musobaqa O'zbekiston musulmonlar dini idorasi tasarrufida bo'lgan masjidlar, jami masjidlar, oliy va o'rta maxsus bilim yurtlari, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Islom universiteti va shu bilan birgalikda keng omma xalq ichiga kirib ustoz shogird an'analariga munosib mukammal qori bo'lgan hofizi kalomullolar, qoriyalarimiz va Qur'oni Karimni mana shundoq bir go'zal tajvid bilan, tarannum bilan, tartil bilan chiroyli o'qiydigan qorilarimizni ham bu musobaqaga taklif etdik. Albatta, bu hifz yo'nalishi Qur'oni Karimni mukammal yod olgan qori qoriyalarimiz bo'ladigan bo'lsa, tilovat yo'nalishi bu Qur'oni Karimni kelajakda mana shundoq musobaqalarni ko'rib, Qur'onga, Qur'oni Karimga qiziqtirish ma'nosida yoshlarimiz Qur'oni Karimni mana shundoq chiroyli qorilarga o'xshab hofizi kalomulloh bo'lishlik maqsadida bularni ham mana shu tilovat yo'nalishiga taklif qilib turib, musobaqani o'tkazdik. Albatta, hofizi kalomullohlar bizning yurtimizda ba'zi bir tumanlarda, viloyatlarda murattab qorilarimizni, hofizi kalomullohlarimizni topish qiyin. Shuning uchun ularga imkoniyat berdik, ular ham mana shundoq hududlarida tilovat yo'nalishi bilan qatnashsin. To'yinki yurtboshimiz mana shu Qur'oni Karimni yurtimizda musobaqa qilishliklaridan eng asosiy maqsad bu yerda Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimni ko'proq xalqimiz tilovat qilsin. O'zini muqaddas kitobini tanisin. Qur'oni Karimga amal qilsin va xususan Qur'oni Karimni avvalidan oxirgacha bu ilmga da'vat yoshlarimizni mana shu Qur'oni Karim tilovati bilan, ta'limi bilan, Qur'oni Karim musobaqasi bilan avvalambor ruhiy tarbiyalash, ularni qalblarini pok qilishlik va shu bilan birgalikda mana shu tilovati Qur'oni Karim sharofati, barakoti ila yurtimizga Alloh taolo o'zining xayrini, barakasini, yaxshiliklarini nozil qilsin. Shuning uchun biz respublikani hech bir tuman qolmadi o'sha yerga kirib bormagan bo'lsak, tumanlar aro, shaharlarda, viloyatlarda mana shu ikki bor mana shunda Qur'oni Karimni tilovati va uni ichida qancha xatmi Qur'onlar va shu bilan birgalikda u yerda qayerga biz mana shu tuman, shahar, viloyatlarga borgan bo'lsak, eng ulug' zotlar ajdodlarimizni mana shundoq islom sivilizatsiyasi rivojiga katta hissa qo'shgan buyuk muhaddis, mufassir, ya'ni faqih ulamolarimizni nomlariga qo'yilgan masjidlar, ularni mana shu oxirgi qo'nim topgan joylari, marqadlari, qabrlarini yonlariga borib, qo'shni bo'lib turib, Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimni ana shu yerda tilovatini qildik. Bu tilovat bilan biz o'zimiz mana shu respublika bosqichida mana shu yurt bo'ylab kezarkanmiz. Eng avvalo xalqimizni xursandchiligi. Nihoyatda buni ko'taringki kayfiyat bilan, xursandchilik bilan har bir yoshi ulug', keksa otaxon bo'lsin, onaxonlar bo'lsin, xususan o'rta yosh, yoshlar bo'lsin. Ya'ni bu qilingan qarorni juda ham xursandchilik bilan, yaxshilik bilan qabul qilishdi. Duolar bilan, iltijolar bilan avvalambor mana shu Qur'oni Karim tilovati o'tgan ajdodlarimizni ruhlarini shod qilish va shu bilan birgalikda xalqimizni mana shunday kayfiyatini ko'tardi. Xalqimizni bu narsani, bu Qur'oni Karim musobaqasi xalqimizni xursand qildi. Hamma bu narsadan xursand. Duoda, iltijoda. Endi albatta Qur'oni Karim musobaqasi bo'lgandan keyin har bir narsani ibtidosi bo'lgani kabi intihosi bor. Musobaqa bo'lgandan keyin musobaqada albatta g'oliblar, mag'lublar bo'ladi. Musobaqaning sharti shu. Shunga qaramasdan biz tuman bosqichida, shaharda, respublikaga bugun kelayotgan har bir qori qoriyamizni biz aytamizki, hammalari g'olib. Chunki bular Alloh taoloning kalomi, Qur'oni Karimni o'qib, tilovat qilib, o'zlarini qalblarini o'zlarini iymonlarini sayqallash va shu bilan birgalikda tilovatlari bilan butun yurtimiz, qo'shni davlatlarimizni, butun dunyoni Qur'oni Karim tilovati bilan munavvar qilishdi. Shuning uchun ularning hammalari g'olib. Lekin respublika bosqichida albatta musobaqani chartiga ko'ra kimdir birinchi o'rinni, kimdir ikki, kimdir uchinchi o'rinni oladi. Albatta bu musobaqamizni Xudo xohlasa mana shu Toshkent shahar Olmazor tumani Milliy universitetimizni eng asosiy binosi joylashgan joyda Yoshlar ittifoqi anjumanlar saroyida
xudo xohlasa respublika bosqichini o'tkazishni rejalab turibmiz. Bunga xudo xohlasa 2 kun davomida mana shu Qur'oni Karim musobaqasi bu yerda o'tkaziladi. Respublika bosqichida faqat viloyat bosqichida 18 yoshdan 25 yoshgacha, 25 dan 40 gacha birinchi o'rinni qo'lga kiritgan qoriyalarimiz va bilim yurtlarimizda, ayol-qizlar madrasalarida birinchilikni olgan va ana shu ustoz-shogirdlik an'analariga munosib qoriya bo'lgan va murattab qori bo'lgan o'g'il-bolalar, erkaklar 21 apreldan boshlab 24-chiga qadar 4 kun davomida aynan mana shu Toshkent shahar Olmazor tuman yoshlar ittifoqi anjumanlar saroyida xudo xohlasa erkaklar musobaqasini o'tkazamiz. Albatta, musobaqani shartlari o'zgargani yo'q. Ana shu avvalgi tartib bo'yicha qorilarimiz va qoriyalarimiz belgilangan joydan, hakamlar so'ragan joydan o'qib berishadi. Hakamlarimiz ana shu 1-2 davrada hakamlik qilgan qori va qoriyalarimiz xudo xohlasa bularni chiroyli baholab borishadi. Rahmat, kattakon. Bellashuv oldidan hakamlar, ishtirokchilar, tashkilotchilar, tasvirga oluvchilar, tomoshabinlar va boshqalarga nimalarni tavsiya qilasiz? Albatta, Qur'oni Karim musobaqasi bu juda katta biz hammamiz, butun xalqimiz kutayotgan bayram. Bu Qur'oni Karim ziyofati, Qur'oni Karim bazmi desak, buni ham to'g'ri qabul qilishligimiz kerak. Inshaalloh bu xursandchilik, mana shunday bir yaxshi kayfiyat bilan qarshi olib, inshaalloh buni juda bir chiroyli ko'tarinki ruhda boshlaymiz. Mana shu 1-2 davrada ham qorilarimizni, qoriyalarimizni, hakamlarimiz qandoq tanlab olgan bo'lsalar, albatta mana shu jarayon bu yerda ham davom etadi. O'zbekiston musulmonlar dini idorasi rahbarlari, muftiy hazratlari biz qaysi viloyatga borib Qur'oni Karim musobaqasini o'tkazgan bo'lsak, u kishining eng asosiy bizga beradigan tavsiyalari, pandu nasihatlari shundan iborat bo'ldiki, Qur'oni Karimda, xususan bu musobaqada adolat buzilmasin. Biz hakamlarimizdan ayni mana shu narsani talab qilamiz. Allohning kalomi, Qur'oni Karim, Qur'oni Karim avvalambor Allohga itoat, payg'ambarga itoat, rahbarlarimizga itoat, ota-onalarimizga, keksalarimizga hurmat, kichiklarimizga izzat, oqni oq deyishga, halolni halol deyishga, qorani qora deyishga, haromni harom deyishlikka chaqiradirgan Alloh taoloning kalomi. Muqaddas bu kitob. Shuning uchun bu Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimda adolat buzilmaslik kerak. Shuning uchun baholovchi hakamlarimizga eng asosiy tavsiyamiz shuki, o'zlarini xizmatlarida nihoyatda e'tiborli bo'lishliklari, nihoyatda ehtimom bilan har bir ishtirokchiga go'zal axloq odob bilan muomala qilishliklari. Chunki bu yilgi musobaqada men juda ko'p bu narsani guvohi shohidi bo'ldim. Ayni ishtirokchilar, hakamlar har bir mana shu xizmatda, mana shu Qur'oni Karim xizmatida yurgan odamni odob axloqi, gap so'zi, husn muomalasi ana shu ishtirokchilarni kuzatib turuvchilarga pandu nasihat bo'lish kerak. Mana shu ta'lim bo'lish kerak. Mana shu tarbiya bo'lishlik kerak. Shuning uchun biz hakamlarimizga eng asosiy tavsiyamiz shuki, adolat bilan o'zlarini mana shunday Alloh bergan ilmlarini juda chiroylik, mana shunday o'ta yuqori malaka bilan inshaalloh musobaqani baholab mana shu chiroylik qilib o'tkazib bersalar, eng asosiy bizi tavsiyamiz shu. Adolat, shaffoflik, halollik va shu bilan birgalikda mana shu adolat mezonini buzmaslik. Tasvirchilarimizga albatta Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim tilovat qilinib turgan paytda Qur'oni Karimni har bir tinglovchi Qur'oni Karim o'sha tilovatini odobiga rioya qilishlik kerak. Tasvirchilar mana shu tasvir olayotgan paytida bu yilgi musobaqada biz mana qiz bolalar, ayollarni alohida kunda o'tkazyapmiz. To'yinki mana shu musobaqada ishtirok etadigan qizlarimiz, opa-singillarimiz mana shu Qur'oni Karimni tilovat qilayotgan paytda sir bosib qolmasin. Ular ana shu begona erkaklarni oldida bor mahoratini ko'rsata olmay qolmasin degan ma'noda alohida qilib beryapmiz. Shuning uchun biz tasvirchilarni
mana shu musobaqa davomida tuman shaharlarda bo'laylik, viloyatlarda bo'laylik, tasvirchilarga shunday bizni iltimosimiz bo'lyaptiki, mana shu o'zlaringizni kameralaringizni yoki video tasvir boshqa narsalarni qo'yib qo'ygan paytingizda iloji bo'lsa o'zingiz tashqariga chiqib turing. Qur'oni Karimni o'qiyotgan qoriyalarimizga xalaqit qilmanglar. Ular ana shu go'zal odob bilan, o'zi axloqi bilan Qur'oni Karimni qandoq hifz qilgan bo'lsa, yo qandoq tilovat qiladirgan bo'lsa, mana shunday yuqori saviyada o'qib bersin. Ana shunda baholovchi hakamlarimizga ham bu juda katta bir imkoniyat, bir yaxshi bemalol yaxshi bir holat bo'ladi. Ularni bemalol o'qiganlarini eshitib, ya'ni tinglab, uni baholab borishadi. Shu bilan birgalikda mana shu Qur'oni Karim xizmatida bo'layotgan, xizmatda turgan ana shu mehmonlarni qabul qilib, joylab, joylarga o'tkazib yoinki bo'lmasam boshqa mana shu xizmatlarga safarbar qilingan talabalarimiz bo'lsin, boshqalarimiz bo'lsin, hammalari ham albatta mana shu yuqorida aytib o'tganimizdek, avvalambor shariatimiz dinimizni ahkomlariga muvofiq, shariatimiz dinimiz ahkomlarini buzmasdan, Qur'oni Karim odob axloqiga rioya qilgan holda, go'zal odob bilan, go'zal axloq bilan har bitta kelgan, ya'ni mana shu Qur'oni Karimni eshitaman deb kelgan mehmon aziz, ular Allohning kalomiga ixlos qilib kelishyapti. Ularni har bir tashab kelgan qadamiga Alloh o'zi ularni bitmas tuganmas ajru azim hasanotlarni ularga nasib qilib turibdi. Ular Alloh taoloning mehmoni, ular Qur'oni Karim mehmoni. U ana shu mehmonlarni juda bir chiroyli bir odob axloq bilan kutib olib, joylab, ularga shart-sharoit yaratib berib, mana shunda go'zal xizmatlarni qilsa, katta-katta ajr, savob, mukofotlarga ega bo'ladi. Mana shu o'rinda men yurtboshimizni ayni mana shu Qur'oni Karim haqida aytgan juda bir ajoyib hikmatli so'zlarini eslab o'taman. Agar biz Qur'oni Karimni eshitsak, eshita olsak, bu yuksak ma'naviyat ma'rifat. Qur'oni Karim o'zi ma'naviyat ma'rifat. Avvaldan oxirigacha odob, axloq. Qur'oni Karim faqat yaxshilikka, ezgulikka chaqiradi. Va shu bilan birgalikda yurtboshimiz mana shu so'zlarning davomida Qur'oni Karim hech qachon yomonlikka da'vat qilmaydi. Qur'oni Karim faqat yaxshilik. Islom dini o'zi salomatlik dini, tinchlik dini, osoyishtalik dini. Mana shu dinimizni eng asosiy kalomi Qur'oni Karim bo'ladigan bo'lsa, Qur'oni Karim ham xuddi shunday. Butun insoniyat uchun, bashariyat uchun, hamma jonzotlar uchun faqat yaxshilik, ezgulik bizning dinimizda. Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimda. Va shu bilan birgalikda yurtboshimiz o'z so'zlarining davomida agar biz Qur'onni eshitsak va eshittira olsak, ulkan muvaffaqiyatlarga erishamiz. Qur'oni Karim tilovat qilingan joyga Alloh taoloning nuri keladi. Ya'ni Alloh taoloning nuri yog'iladi deb marhamat qildilar. Bu so'zlarni hamma bu so'zlarni ma'no mazmuni Qur'oni Karimni ma'no mazmuni, Qur'oni Karim oyatlarini ma'no mazmuni, payg'ambar rasul akram sallallohu alayhi va sallamni hadis shariflaridan agar bu narsalar keltirilgan desak, ya'ni to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun mana tavsiyam mana shu Qur'oni Karim xizmatida bo'lgan insonlarni har biri namuna bo'lish kerak. Eng go'zal odob, axloq, yaxshilik bilan inshaalloh xizmat qilsa, dunyo va oxiratlari uchun inshaalloh xayrlik, barakot, yaxshi ishlarni qilgan bo'lishadi. Musobaqa ishtirokchilariga, ya'ni hakamlarga ham oldindan sovg'alar borasida biror xush xabar ayta olasizmi? Albatta. Bu Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim avvalambor har bir ishtirokchi, qori, qoriyalarimiz ishtiroklari o'zi lillo xudo uchun bo'lish kerak. Har bir ishtirokchi bu yerda nima sovg'a berar ekan, boshqa bo'lar ekan desa, unda niyat buzilib qoladi. Qur'oni Karim musobaqasiga kelgan qori-qoriyalarimizni biz o'zlaridan ham ko'p eshitdik, ota-onalaridan ham, ustozlaridan ham. Ko'pchilik mana shu musobaqaga ishtirokimizni o'zi kifoya. Biz sovg'a uchun yo boshqa narsa uchun ishtirok etganimiz yo'q. Bizga mana shu Qur'oni Karimni kelib o'qib, buni eshitib, shuni xalqimizga eshittirsak kifoya. Shu narsani o'zi bizga kifoya deb ko'p gapirishdi. Biz ham aynan shu ma'noda ko'p joylarda mana shu mavizamizda aynan mana shu narsalarni takror-takror gapirib o'tamiz. Lekin musobaqaning sharti albatta yuqorida aytib o'tganimizdek, bu musobaqada birinchi o'rin joyini, ikkinchi joyini olganlar, uchinchi joyini olganlar,
ularga albatta diniy idoramiz tarafidan birinchi darajalik diplom, ikkinchi darajalik diplom, uchinchi darajalik diplom, mana shu bir, ikki, uchinchi joyni olganlarga alohida mana shundoq diplomlar, shahodatnomalar berilyapti. Shu bilan birgalikda bu yilgi musobaqada biz bu musobaqani yurtboshimiz tashabbusi bilan 2018 yilgi Qur'on musobaqasi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni shaxsan tashabbuslari bilan o'tkazilayotgan musobaqa deb e'lon qilamiz. Shuning uchun bu musobaqada hech kim xafa bo'lmaslik kerak. Har bir ishtirokchini ko'ynini olib, albatta uni xursand qilib, ana shu musobaqada ishtirok etganligi uchun ularni qo'llariga biz shahodatnoma beramiz. Ya'ni shahodatnomada aynan mana shu hozirgi yuqorida aytgan gaplarimiz, so'zlarimiz, ma'no mazmunlari mana shu shahodatnomada yozilgan. Ya'ni shahodatnoma albatta homiylar tomonidan qimmatbaho sovg'alar. Bu yilgi musobaqamiz O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi tasarrufidagi bilim yurtlari deb aytib o'tdik. Shu bilan birgalikda ilmiy markazlar prezidentimiz tashabbusi bilan ochilgan Bahouddin Naqshbandiy, Abu Muin Nasafiy, Burhoniddin Marg'iloniy mana shunga o'xshagan ilmiy markazlar xalqimiz ichidagi ustoz shogird an'analariga munosib qori va qoriyalarimiz ishtirok etishyapti. Bularni biz mana shu musobaqa adolat, shaffof, chiroyli o'tishligi uchun musobaqani avvalida bilim yurtlarini alohida yo'nalish 18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan qorilarimizni alohida 25 dan 40 gacha. Bu narsani qilganimizda biz tajribada ham shu narsani ko'rdikki, agar biz mana shu 18 yoshdan 25 yoshgacha qorilarga alohida yo'nalish bermasak, 25 dan 40 gacha yoshgacha bo'lgan qorilar yoshlarimizni joyini olib qo'yar ekan. Ular respublikaga yetib kelisha olmas edi. Mana bu yerda juda ham bir chiroyli yaxshi narsa bo'ldi. Hozir mana shu yoshlar ma'nosida 18 yoshdan 25 yoshgacha qorilarimiz ham bu musobaqada respublika bosqichiga tuman shaharlardan hozir mana yuqori joylarni olib kelishdi. Endi respublika bosqichi. Respublika bosqichida mutlaq g'olib bo'lishlik kerak. Shuning uchun bu qorilarimiz, qoriyalarimiz mana shunday o'zlarini bilim yurtlari, yoshlar o'z yoshlarida va katta yoshlar katta yoshda ishtirok etishib, Grand Prix sohibi e'lon qilinadi. Mana shu 3 yo'nalishda eng yuqori ball olgan qorimiz eng yuqori mukofotga yurtboshimiz tomonidan mana shu murattab Hofizi Kalomulloh Qur'oni Karimni yodlab qalbiga jo qilgan qori avtomobil sovg'asiga ega bo'ladi. Va shu bilan birgalikda har bir yo'nalishda birinchilikni olgan qori va qoriyalarimizga O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi rahbarlari, muftiy hazratlari ularni o'zlarini bitta bir nafar har bir g'olib o'zlari bilan bir nafar sheriklari bilan birgalikda muborak umra ibodatiga yo'llanma sohibi bo'lishadi. Va shu bilan birgalikda albatta ikkinchi, uchinchi joy olgan qori qoriyalarimizga homiylar tomonidan yaxshi qimmatbaho sovg'alar va O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi tasarrufida bo'lgan Movaraun Nahr nashriyotini juda katta bularga misol uchun yaxshi ma'no mazmunli qimmatbaho kitob sovg'alari bor va shu bilan birgalikda Hilol nashr marhum ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari Alloh rahmat qilsin bu kishini mana shu matbaalari tomonidan farzandlari Ismoiljon boshchiligida Hilol nashr Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimni mana juda chiroyli butun dunyo ko'rib havas qiladigan tarzda bu Qur'oni Karim nashr qilingan inshaalloh mana shu ishtirokchilarimizga hakamlarimizga Ismoiljon har birlariga mana shu Qur'oni Karimdan bittadan hadya qilinadi degan va'dani qildilar. Mana shu Qur'oni Karimni ham mana shu ishtirokchilarimizga inshaalloh sovg'a o'rnida tarqatilinadi. Musobaqaga respublika bosqichiga taklif qilingan maxsus mehmonlar bormi? Bu haqda ham izoh berib ketsangiz. Men yana mana shu musobaqadagi g'oliblar bilan birgalikda shu narsani aytib qo'yishligim kerak. Bu yilgi musobaqamizda juda ko'p viloyat, tuman hududlarda ko'zi ojizlar, ba'zi bir mana shu imkoniyati cheklangan qorilarimiz, qoriyalarimiz ham ishtirok etdi. Agar ular yuqori o'rinlarni olishgan bo'lsa, ularni muftiy hazratlari
shundoq holatda ham bo'lsa, ya'ni Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karimga e'tiborsiz bo'lmasdan Qur'oni Karimni tilovati bilan mashg'ul bo'lganlarni respublikaga taklif qilinglar. Ular ham mana shu bayramga, mana shu xursandchilikka kelib sherik bo'lib ishtirok etsin degan mana shunday buyruqni qildilar. 7 nafar mana shunaqangi ularni hozir biz matonatlik qorilar deb atayapmiz. Ular ham ishtirok etishadi. Shu bilan birgalikda albatta muftiy hazratlari bizni mana shu Qur'oni Karim musobaqasida qaysi tuman, shaharga yo hududiy bosqichga borib ishtirok etgan bo'lsak, viloyat bosqichida albatta ana shu mintaqadagi ustoz qorakalarni musobaqaga taklif etdik. Baholovchi hakamlar bilan birgalikda ular ham ishtirok etishib, mana shu shogirdlarga, ko'pchilikka xizmat qilgan qorilarni el yurtga ularning xizmatlarini alohida zikr qilib tilga olib, haqlariga duo qildik. Chunki bugun mana shu xalq orasidagi qorilarimizga ayni mana shu qorakalarimiz xizmat qilishgan. Shu ma'noda muftiy hazratlari mana shu respublika bosqichiga xalqimiz ichidagi eng mo'tabar, muhtaram Allohning kalomiga, Qur'oni Karimga xizmat qilgan ustozlarni taklif qilinglar. Shu bilan birgalikda har bir viloyatni O'zbekiston musulmonlar diniy idorasi tarafidan qo'yilgan vakillari bor. Vakillarni, otinoylarni qizlar, ayol qizlar musobaqasiga, shu bilan birgalikda diniy idoraning tasarrufidagi bo'lgan ayol qizlar bilim yurtlarini, ularni ayol qizlar bilim yurtiga, erkaklarni, o'g'il bolalarni madrasalarini bu 21-dan 24 aprelgacha o'tadigan o'g'il bolalar erkaklar musobaqasiga taklif qilishni rejalashtirganmiz. Shu bilan birgalikda albatta Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim, bu Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim bu jumla mu'min mu'minaning kitobi. Shuning uchun biz bu yerda faqat diniy idorani ichidagina chegaralab o'zimizni sohamizni emas, balkim boshqa dunyoviy boshqa mana masalan vazirliklardan, oliy o'quv yurtlaridan ayni musobaqamizni bugun Milliy universitetni hududida mana shu yoshlar anjumanlar saroyida o'tkazishligimizni ham asosiy maqsadimiz shuki, Qur'oni Karimni bugun biz butun xalqimizga, xususan yoshlarimizga mana shunday oliygohlarda o'qishligimizdan maqsad kelajakda Alloh taolodan juda katta-katta bir yaxshilik, ezguliklarni kutyapmiz. Ya'ni Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim tilovati bilan mana shunday oliy o'quv yurtlarga, butun yurtimizga, xalqimizga Alloh taoloning xayri, barakasi, yaxshiliklari nozil bo'lsin degan niyatlarimiz bor. Amin, aytganingiz kelsin. Shuncha savollarimizga javob berganingiz uchun kattakon rahmat sizga. Alloh taolosi siz va sizga yelkadosh bo'lganlarga kuch-quvvat, madad bersin. Endi oxirgi so'zimiz shuki, qalbingizda yana qanday gaplar yoki kechinmalar bor? Iltimos biz bilan o'rtoqlashsangiz, biz savol tarzida bera olmagan. Rahmat. Rahmat, salomat bo'linglar. Albatta bu Qur'oni Karim musobaqasini mana shu yil boshidan, yanvar oyidan boshlab butun respublikamizni, tuman, shahar, viloyatlarini aylanib chiqqan paytimizda biz alohida mana shu musobaqani shundoq tarzda o'tkazishligini tashabbusini diniy idoraga mana shu tashabbusni berib diniy idora rahbarlari boshchiligida shu musobaqani o'tkazganimizda juda ko'p yutuqlarni guvohi bo'ldik. Va shu bilan birgalikda bir qancha kamchiliklarimizni ham ko'rdik. Ba'zi bir viloyatlarimiz Qur'oni Karim hifzida, tilovatida juda a'lo. Ba'zi bir viloyatlarimizda o'rtacha. Ba'zi bir viloyatlarimiz biroz pastga tushib qolgan. Men mana shu musobaqadan keyin rahbariyatimizga shunday bir omonat o'zimni niyatim borki, ana shu Qur'oni Karim tilovati tushib ketgan joylarga ko'proq e'tibor berilsa. Albatta Allohdan shunday bir umidim, niyatim borki, har bir viloyatda mana shunday chiroyli tarzda o'tkazilgan Qur'oni Karim musobaqasi yo'lga qo'yildi. Qur'oni Karim maktablari ham ochilishi kerak. Alohida Qur'oni Karim tilovatini jami masjidlarda, rasmiy masjidlarda ana shu diniy idorani madrasalarini bitirgan Qur'oni Karimni mana shu ustozlarimizning oldida mukammal yod olgan qorilar o'z hududidagi ana shu mu'min musulmonlarga Qur'oni Karimni yodlashga qiziqqan
qori va qoriyalarga xizmat qilsa juda ulkan ishlarni qilgan bo'lamiz. Shu bilan birgalikda mening niyatim Qur'oni Karim musobaqasi bundan keyin to'xtamasa. Mana shu 2018-yilgi musobaqa bir umr xalqimizga bir namuna bo'lib qolsa. Har yili Qur'oni Karim musobaqasi mana shunda agar respublika bo'ylab omma xalq bilan bilim yurtlari, diniy idoraning boshchiligida mana shunda chiroyli tarzda o'tib tursa, albatta biz juda katta ulkan yaxshiliklarga, muvaffaqiyatlarga erishamiz. Yurtboshimiz aytganlaridek. Shu bilan birgalikda albatta Qur'oni Karim tilovati bo'lgan joy, Qur'oni Karimni masalan xizmati bo'lgan joyda albatta yaxshiliklar, xayr, barakalar bo'ladi. Buni albatta siz biz buni ko'rib, guvohi bo'lib, shohidi bo'lib o'tgan ustozlarimizni qilgan duolarini biz ko'ryapmiz. Shuning uchun har bir Qur'on o'quvchi, eshituvchi ko'proq Allohdan yaxshilikni so'rasin. Tinchlikni, osoyishtalikni, xayr, barakani shu bilan birgalikda mana shu Qur'oni Karimga xizmat qilayotganlarni hurmat qilsin, xizmatini qilsin. Shu bilan birgalikda eng asosiysi muftiy hazratlarining bir chiroyli topshiriqlari bor. Shu musobaqaga borganlaringizda bizga alangalik salomlarimizni yetkazinglar. Shu bilan birgalikda onalarimizga iltimos qilinglar. Onalarimiz ko'p duo qilsin. Yurtboshimizni duo qilsin, yurtimizni duo qilsin, xalqimizni, dinimizni rivojini. Albatta mana shu duolarning sharofati bilan bizning hayotimiz chiroyli bo'ladi, yurtimiz obod bo'ladi. Doim mana shunday chiroyli istak duolar bilan bizni safarbar qiladilar. Alloh taolodan umidimiz inshaalloh mana shu qilingan duolarni dargohida husni qabul aylasin. Amin. Aytganingiz kelsin, niyatlaringiz ijobat bo'lishini biz ham Alloh taolodan so'rab qolamiz. Rahmat. Fursatdan foydalanib, sizlarga ham tashakkur. Chunki men Muslimat uzni doimiy ravishda o'qib, kuzatib boraman. Juda katta xayrli, savobli, yaxshi ishlarni qilasizlar. Chunki bu Muslimat uz, Islom uz saytlarini muassislari ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari. U kishini farzandlari, mana o'g'il farzandlari, qiz farzandlari juda chiroyli tarzda mana shunday haqiqiy ana shu otaga munosib xizmatlarni qilib, xizmatlarida bardavom bo'lyapti. Alloh taolodan niyatim bu xizmatlar davomlik bo'lsin. Yana bundoq savoblik, xayrlik, barakot, yaxshi ishlarni ustida ko'p yillar bardavom bo'lishliklarini Parvardigorning o'zi nasib aylasin. Muslimat o'z boshqa saytlarni ham albatta mana bizni O'zbekiston musulmonlar diniy idorasini tasarrufida Muslim uz mana sayti bor. Bizga biriktirilgan saytlar xudo xohlasa mana respublika bosqichiga kelib ishtirok etib xalqimizga, butun dunyoga, yurtimizdagi mana shunday benazir juda chiroyli qori qoriyalarimiz bor. Nafaqat yurtimizda, bugun butun islom olami dunyo ko'rib tan beradigan qorilarimiz bor. Mana shularni chiroyli ovozlarini eshittirib, ular haqida mana shunday chiroyli ko'rsatuvlarni ko'rsatib, Qur'oni Karim xizmatini yoritishligida Parvardigor sizlarga o'zi manfaat bo'lsin.